Assalomu alaykum. Mana yana bitta akaxonimizga telefondan ochib bekitadigan qilyapmiz yana. Ikkinchi nimamiz. Uzoqlashsa avtomatik mana mashinamiz bekitamiz. Mashinadan uzoqlashsa mana shu yerda signal yonadi. Mashinang bekildi. Ha, mashina bekildi. Hisobiki bir 10 metr hisobida. 1 2 3 4 5. Mashina ochildi. Как положено bunda ochadi, bekitadi. Endi zavat qilish. Mana mashinamiz yurdi. Telefonda ham zavodit qilib, ham yurgizib, bemalol signalizatsiyalar ishlayapti. Bekildi. Eshigimizni ko'ramiz. Mana yana ochamiz. Ochildi mashinamiz. Yana uzoqlashamiz, o'zi avtomatik bekitib qo'yadi. Bo'ldi, mana bekildi mashina. Bitta masalan ochiq bo'lsa agar, bu narsa yonadi. Bekitib qo'ysa agar, avtomatik o'chadi. Bunaqa xizmatlar kerak bo'lsa kelaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.